Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Xudo xohlasa, mana bugun ozgina обзор imiz bor. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Bo'y tuman, Dehqonobod qishlog'idan bo'lyapti. Aytib o'tganimizdek, mana bugungi kun bo'yicha ozgina обзор qilamiz. Qo'y o'g'ir, mol o'g'ir, tayyor, yarim tayyor, hamma turidan bor. Так, bunga keladigan bo'lsak, 2.30lik qo'y o'g'ir, narxi 260 ming. Mana bularimiz 2 metrli qo'y o'g'irlarimiz. 230 ming narxi. Bular ham 2.30lik. Bularni eni 40, chuqurligi 22 bo'ladi. Bular ham xuddi shunaqa. Mana bular 2.60lik, 280 ming. Bu qo'y o'g'irimiz 1, mol o'g'irimiz 1.30lik. Eni 60, chuqurligi 40. Narxiga keladigan bo'lsak, 280 ming. 1.30 bo'ladi. Bularimiz qo'y o'g'irlar sal enliroq, 45 ga 25 bo'ladi. Mana. Bular 320 ming so'mdan. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Bo'y tumani, Dehqonobod qishlog'i. Bu mol o'g'irlarimiz D60, chuqurligi 32 bo'ladi, uzunligi 260, narxi 430 ming. Bunimiz shu eni 60, chuqurligi 30 bo'ladi, uzunligi 230, 400 ming so'm. Bu tayyor holatda. Mana bular qo'y o'g'irlarimiz. 1 metr bo'ladi. 170 ming, kelishtirib beramiz. Qozonlarimiz bor. 500 litrli 1 million 200 ming so'm. Tagi qalindan. 400 litrligi bor, 1 million 300 litrligi bor. Tagi o'sha kanni tanishgan 3 kabirlis qalin. Bu yoqda listlarimiz holatdan ko'ryapsizlar, birinchi sort listlar akalar. Narxlar sal oshib qoldi akalar. Mol o'g'irlarimiz o'sha eni 60, chuqurligi 32, uzunligi 230, narxi 290 ming. Hamma turdagi o'g'irlarimiz bor. Qo'y o'g'irimizni 260ligi narxi 200 ming so'm. Bu ham 260lik, 200 ming so'm. Mol o'g'irlarimiz bular o'sha 290 ming so'mdan kelishtirib beramiz. Qo'y o'g'irimiz 2 metrligi mana bu holatdagisi bor, 210 ming so'mdan qilib beramiz. Bular yarim tayyor holati 150 ming so'm. 2 metr. Bu o'sha tayyor holati 230 ming so'm. Qo'y o'g'irimiz bular. Mol o'g'irimiz 260ligi bor. Narxi 300 ming so'm. Bu yoqda shu chiqarish jarayonlari. Kel ustiga. Bu o'sha buzoq, o'sha qo'y o'g'rimiz kattasi, shu latif holati 190 ming so'm. Mana qo'y o'g'rimiz 230 ga tayinlanyapti. Mana eniga 40, 42 bo'ladi, chuqurligi 25, uzunligi 230. Bunimizni tak 300 ming so'mdan beramiz akalar. Bularda mana ko'rib turganlaringiz 260lik mol o'g'ri, 2 metrlik qo'y o'g'ri, hamma razmerdan bor akalar. Qiziqqanlar uchun firmalarimiz ham bor. Katta объем dagi, har turdagi molxona, qo'yxona yopish uchun. Mana bu yerda qo'yxonamiz заготовка bo'lyapti. 2 metrlik 150 ming so'mlik. Listlar ko'ryapsizlar, toza ekan listlar. Razmerga olinadi metr, razmer 77 65 bo'lib. Bularimiz shu tomlisdan bo'lgan holati ichi ziyon, ichi toza lekin. Ichini ko'rsatamiz. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa. Bemalol murojaat qilaverasizlar. O'sha orientirimiz mana shu kollejni oldida. Tashqari oqish ketish jarayoni. Lavhalar. Akalar, kimga qanaqa narsalar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Guruhimizda sal haligi, nima deydi, kanalimizda negativlar bor. Negativlar uchun ham maxsus video chiqaramiz. Bizda, aka, to'lov borgandan keyin bo'ladi. Oldindan to'lov yo'q hech qanaqa. Mahsulot yetkazilgandan keyin to'lov qilinadi.